Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. To'g'risini ayting, opamga o'xshaymanmi? E'tibor bermaganman. O'xshasangiz kerak. Har holda opa-singilsizlar. Hech ham opa-singil emasmiz. Manavi jinqarchalar mening hech qanaqa jiyanlarim emas, singillarim bo'ladi. Aytgandim-ku, ularni yaxshi ko'rasiz deb. Men buni gapirayotganim yo'q. To'rttalamizni bitta ayol dunyoga keltirgan demoqchiman. Nima, sizlarni asrab olishganmi? Sig'indi bo'lganimdan ko'ra asrandi bo'lganim ming karra afzal edi. Bir kuni kimgadir ko'nglimni ochishim aniq. Sizga hammasini gapirib beraman. Ha, shular mening o'rnimni egallashgan. Qanchalik harakat qilmay, yaxshi ko'ra olmayman ularni. Go'yoki hammasiga qizaloqlar aybdordek. Aslida-ku, bu norasidalarda zarracha ham gunoh yo'q. O'sha siz opam deb o'ylagan ayol mening tuqqan onam, u bir paytlar hozirgi ko'rinishidan ming chandon go'zal bo'lgan. Ishonmasangiz mana ko'ring, uning surati. Doim yonimda olib yuraman. O'sha paytda qishloqning eng oldi qizi bo'lganligidan, o'ziga bino qo'yib, ota-ona rayiga ham qaramay, o'zi sevgan yigit bilan turmush quradi. Shunisi yomonki, oilada qaynonasining gapini bir pulga qimmat deb biladi. Sababi, u o'zini husnda va aqlda tengsiz deb hisoblagan. Oqibat, kelishmovchilik, mayda gap ko'payib, er-xotin ajrashishga majbur bo'lgan. O'rtada norasida go'dak yetim qoladi. Shu chaqaloq men ekanman. Onam esa meni tashlab poytaxtga jo'nab ketgan. Niyatiga yetib, nufuzli oliygoh talabasi bo'ladi. O'tmishini hammadan qattiq sir tutib, o'zini bokira, yaxshi tarbiya ko'rgan jiddiy qiz qilib ko'rsatganlar. O'zini qay maqomga solganini bilmadim-u, xuddi shu ta'sirot bilan hozirgi eriga, hali uylanmagan sodda qishloq yigitiga tegib oladi. Bora-bora meni ham, boshqalarni ham butunlay unutgan onam yangi hayotiga singib ketgan. Meni esa buvim va bobom rahmatli kichik farzandimiz deb hujjatlashtirishadi. Ularning bolasi emasligim juda qattiq sir tutilgan. Aslida kimligimni 6-sinfda o'qib yurgan paytlarimda bilganman. Qo'shni dugonam bilan nimanidir ustida tortishib qoldik. Birdan sochimga changal solib qattiq tortdi. Yig'lab yubordim. Oyimga aytib beraman deb yig'lab ketayotsam, orqamdan "Senda ona nima qiladi? Tashlab ketgan ekan-ku yetimcha yettikulcha", dedi xunuk tirjayib. "Yolg'on", dedim ko'z yoshlarimni artib. "O'zingdan to'qima. Hech ham to'qiyotganim yo'q-da. Anu kuni oying biznikiga kirganida aytdilar. Katta qizim telegramma jo'natib, qizini berib yuborishimni so'rabdi. Kaftimda tutib o'stirgan bolamni qanday berib yuboraman? Bermay desam o'z onasi dedilar. Bilib qo'y xoli, men ko'p narsani bilaman. Shunaqa, yo'qol. Bo'lmagan gapni gapirma deb uy tomonga chopib ketdim. Eshikdan kirib oq oyimga, hozirgina dugonamning aytishi bo'yicha esa buvimga duch keldim. Hammasini so'ramoqchi edim-u, botin olmay, quchoqiga bosh qo'yib yig'lab yubordim. Boya aytilgan gaplar haqiqat bo'lib chiqishidan qo'rqdim. Juda qo'rqdim. U kishi menga tasalli berib, "Nima bo'ldi qizalog'im? Yana biron kim bilan urushdingmi? Yig'lamasang, senga zo'r bir xushxabar aytaman. Katta opang bir o'zi yosh bolalariga qarashga qiynalayotgan ekan. Seni jo'natishimni so'rab telegramma yuboribdi. Ertaga erta bilan akang seni olib yo'lga chiqadi. Boshingni yuvib ol qizim", dedilar meni yupatgan ohangda. Tushundim. So'ramasam ham borini bildim. Men bu ayolning qizi emas ekanman. Ertasi kuni yo'lga chiqdik. Ularnikiga haqiqiy ota-onamni topib olganday hayajon va qo'rquv bilan boruvdim. Demak, men onamga kerak ekanman degan bolalarcha soddalik bor edi yuragimda. Ammo buning aksi bo'lib chiqdi. Muddaosi, yosh bolalari va uyga qarab o'tirish uchun oyoq-qo'li chaqqonroq yugurtak topish ekanligini 10 kun ham o'tmay anglab yetdim. Boshqa yashay olmay ortimga qaytib keldim. Vaqt o'tib, ularni Toshkentga, mana shu hovliga ko'chib ketibdi deb eshitdik. Meni oq yuvib, oq taragan buvim vafot etgach, kunim tog'am va xolalarimga xizmat qilish bilan o'tadigan bo'ldi. Ota-onasiga kerak bo'lmagan farzandga kim ham mehr berardi? Meni sal urishsa ham tog'day botib ketadi. Har birining eshigida kun ko'rish jonimga tegdi.
o'z otamning-ku kimligini ham bilmayman. Hech bo'lmasa onam tirik, bolam deb bag'riga bosar deb tavakkal yo'lga chiqdim. Mana ko'rib turganingizdek, meni tashlab ketgan onamni izlab kelib nimaga ham erishdim. Garchi katta opam deb bilgan odamimdan "Men sening onangman" degan gapni eshitish nechog'lik og'ir bo'lsa ham, xuddi shu bir jumla gapni eshitish uchun kelgandim. Yo'q, aytmadilar. Bunga haqqi yo'qligini yaxshi bilgani uchundir balki. O'z onamni falonchi opa deb chaqiraman. Pochcham menga o'gay ota ekanligini xayoliga ham keltirmaydi. Ota-ona mehriga qonib ulg'aygan bu kichkintoylar esa meni hech qachon tushuna olishmasa kerak. Shunday deya u boshidan o'tganlarni menga hikoya qilib berdi. Er-xotin oldinma ketin ishdan qaytib kelishdi. Xush kayfiyat bilan kechki ovqatga o'tirdik. Ota qizlari bilan suhbatlashgisi kelib, ularning kenjasini so'roqqa tutdi. Biz yo'g'imizda odobli qiz bo'lib yurdingmi shirinim? Shundoq ham to'lib toshib o'tirgan qizcha biron tillari bilan bidirlab ketdi. Dada, xolamga ayting, uyimizdan ketsin. Siz ketganda rosa urishdi. Bizni yomon ko'radi. O'zini dadasiga borsin, dedi. Oyimga aytsak, faqat ayb o'zlaringda, deydilar. Xolamning yonini olish uchun bizni urishadilar. Gapga aralashdi o'rtanchasi. Katta qizi avvaliga indamay o'tirdi-yu, bo'lmadi. U ham yuragidagini to'kib soldi. Xuddi anavindaqa o'qib bergan ertagingizdagi Zumratning o'gay opasi qimmatga o'xshab turtkilayveradilar. Jiblajiponlarning xolasi ko'zida yosh qalqdi. Ayolga tikilib, ko'zlari bilan undan najot izladi. Pushaymonlik, qo'rquv, istirob, vahimadan bo'lak hech narsa topolmagach, yuzi qat'iy tus oldi. To'satdan ro'parasida o'tirgan pochchasiga qarab dedi. Biz tarafga ketadigan poyezdning soatini aniqlab bering. Uy egasi o'ng'aysizlanib javob qaytardi. Nimalar deyapsiz? Bu chaqimchilarga e'tibor bermang. O'z opangizning uyi begonanikida emassiz. Yosh bolada, nima deganiga aqli yetarmidi? Xotin, kel o'zing gapir singlinga. Shuncha yilda seni zo'rg'a uyimga olib keldim deganimda endi qo'yib yuboramanmi? Qishloqda chang yutib, qora mehnatda yurganing yaxshimi? Onang o'rnida ona bo'lishga tayyorman, lekin ketaman dema. Uzr opa, dedi Xolida alam bilan. Onaning yo'rig'i boshqa ekan. Opalar ularning o'rnini bosolmasligiga amin bo'ldim. Menga ko'rsatmoqchi bo'lgan mehr-muhabbatingizni ham qo'shib farzandlaringizga bering. Axir ular o'z bolangiz, men esa bor yo'g'i bir singilman xolos. Yillar davomida begonalashib ketibmiz. Endi ham bir-birimizsiz o'lib qolmasak kerak. Ayol nadomat bilan ich-ichidan og'riqli javob berdi. Sen hali hech narsani bilmaysan-ku. Shu jiyanlaringga mehrliroq bo'lsang nima qilardi? Mehr olish uchun oldin uni berish kerak. Onalar kimligidan qat'i nazar farzandlariga mehrini teng taqsimlashga majburdirlar. Qalbi ona tafti bilan ismaganlarning qahri qattiq bo'lsa hech ajablanmang. Hech nimani tushunmay o'tirgan o'gay otasiga qarab, "Ketdikmi pochcha?" deb o'rnidan turdi. Nigohi qizlarga tushib bir zum to'xtadi. "Bilib qo'yinglar," dedi u. "Siz o'qigan ertakdagi o'gay ona Zumratni yomon ko'rsa ham, hech bo'lmasa o'zi dunyoga keltirgan qizi qimmatni jonidan ortiq ko'radi. Afsonalarda onalar bolasining baxti uchun yuragini sug'urib beradi. Hayotda esa aksi. Ba'zi onalarga o'zi dunyoga keltirgan farzandi ortiqcha yuk bo'lib qoladi. Ular bolasidan ko'z yumish evaziga baxtli hayot kechiradilar. Bir baxtiqaroni nima uchun dunyoga keltirganini o'ylab ham ko'rishmaydi. Iloho, tirik yetimlik va o'z onasining o'gay qarashlaridan Tangri sizlarni asrasin, dedi-yu chiqib ketdi. Xayrlashish ilinjida o'rnimdan turdim. Biroq u shu xonadonga kirib kelgan kuni singari ketayotib ham men tomonga qarab qo'ymadi. Butunlay ketdi. 1-2 kun o'tgach uni tez sog'inib qoldim. Xat yozish uchun yon daftarchamni ochib qaradim. Ilgariroq unga yashash joyingizning manzilini yozib bering deb iltimos qilgan edim. Lekin manzil o'rnida unda shunday satrlar bitilgan edi. Buvimga bolaman, onamga singil, otamni tanimay o'tib ketaman. O'rtada sarsonman, tashlandiq ko'ngil, ayting, bu dunyoda yashab netaman. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.